Hozir sizga bir she'r o'qib bermoqchiman. Qachondir bu she'r mening hayotim o'zgarishiga, dunyoqarashim, fikrlarim o'zgarishiga juda katta turtki bo'lgan. O'ylaymanki, balkim mana shu she'rni hozir tinglab siz ham qandaydir anglashlar olarsiz. She'r nomi Umr mazmuni deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim kecha. Iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi. Men esa yerga go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, ayblaring qo'ya tur. Ayondir shunday. Axir Robbing uchun shu ham bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni his eta oldingmi? Men bilmoqchiman. Yaratdim ajoyib kun botishlarin. Zavqlana oldingmi yoki sezmading? Tinglab momaqaldiroqni guldurashini ko'rdingmi? Quyoshning chiqishlarini. Yaratdim xilma-xil hayvonotlarni, shovqinli sharshara, serviqor tog'lar, osmondagi qushlar, suv osti olam, g'aroyib daraxtlar, turfa gullarni, g'orlar va vulqonlar, go'zal vodiylar, o'rmonlar, to'qaylar, dengiz, ummonlar. Aytgin, u joylarda keza oldingmi? Axir sen uchun yaratdim cheksiz imkonlar. Mo'jizalarni atay yer uzra sochdim. Odamlar sayohat qilsinlar deya, umri davomida yer yuzini kezib, dunyoni farzandlarga ko'rsatsin deya. U javobim kutar. Men esa lolman. Botina olmadim unga qarashga. Yaratgan qovog'ini uydi, men esa jimman. Bir chora topolmam o'zni oqlashga. Qo'rquvdan vujudim tosh kabi qotdi. Sekin javob berdim, mahzun ohista. Kechir. Xudoyim, ulgura olmadim. Umrim o'tdi, ish, uy, orzu havasda. Kredit oldim, uy uchun mebel, mashina, boshdan ortib yotardi ishlar, yumushlar, hali vaqt bor deya yashab yuribman. Huzuringga erta kelishim bilmay qolibman. Yashamabsan. Hayot zavqin totmay mavjud bo'libsan. Umring bag'ishlab maraka, to'yga, mol dunyo deya kun o'tkazibsan. Yashash uchun behisob imkon bor edi. Senda esa bahonalar. Hayot